Toshkent Perfect universitetida qabul davom etmoqda. Biz bilan birga bo'ling. Doda. Ha! Siz emas, Muzqaymoq doda. Ishonchdan xaridlar qilib, o'qish uchun sovg'alardan birini yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Biznesingiz uchun Xalq bankidan mol-mulk garovi evaziga 100 million so'mgacha kredit rasmiylashtiring. Dalvarzon tepadan topilgan 36 kilogrammlik tilla taqinchoqlar qayerda saqlanadi? Buxoroda qizil kitobga kiritilgan baliqlarni ovlaganlarga nisbatan qanday chora ko'rildi? Navoiyda maktablar uchun 3 milliard so'm ajratildi. Mablag' nimaga yo'naltiriladi? Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum, markaziy studiya ko'rsatuvi orqali muhim mavzular taqdimotiga kirishamiz. Dasturimiz avvalida muhim e'lon. Sobiq uy-joy kommunal xo'jaligi vaziri va Nurafshon shahar hokimi lavozimlarida ishlagan Muzaffar Soliyev 7 yilga ozodlikdan mahrum etildi. U davlat mulkini talon-taroj qilish va mansab soxtakorligi jinoyatlarini sodir etganlikda aybdor deb topilgan. Shuningdek, deputat Alisher Qodirov ham bugun post joyladi. Unda Hilola Umarova xalq maktabgacha va maktab ta'limi vazirining deputatlar oldida hisobot berishga biror marta kelmaganini iddao qilgan. Navbatdagi lavhada esa mahalliy deputat haqida gap ketadi. U o'z hisobidan, cho'ntagidan pul sarflab, eski shahar hududidagi ayrim muammolarni bartaraf etgan. Navbatdagi reportajda batafsil. Bu o'sha bir qator tomoshabinlar qalbidan chuqur joy olgan filmlar suratga olingan Shayxontohur tumani Ko'xota fuqarolar yig'ini. Ushbu manzildagi Aeroplanaya ko'chasidagi 20 ta xonadonga 40 yildan ortiq vaqt davomida kanalizatsiya o'tkazilmagan. Bu esa fuqarolar uchun bir qator qiyinchiliklarni keltirib chiqarayotgan edi. 1982 yilda ko'chib kelganman. O'sha paytdan beri kanalizatsiya yo'q edi. Ba'bir endi kanalizatsiya bo'lmagandan keyin xalq ko'p. Bu kunlar suv bo'lganda har xil hidlar chiqadi, boshqa qiladi, har xil qo'rqitmus qila bo'ladi. Fuqarolar o'tgan vaqt ichida bir qator tashkilotlarga murojaat qilib kelishgan, ammo bir muddatdan so'ng manzilda okrug deputati fuqarolar bilan uchrashuv o'tkazadi. Momona esa ko'p o'tmay o'z mablag'lariga ijobiy tomonga hal qilib beradi. Kelib antda o'tiruvdilar. Xolajon, muammomiz bor dedi, bolam. Bitta muammo mashida desam, bo'pti xolajon dedi, mana ikki oyga ham qolmadi deb bolam birpasda o'tkazib berdi deb o'shandan beri shu bolani duo qilaman bolam. Albatta xursandmiz shunday, chunki shunchalik sharoit yaratib berib, shunchalik kanalizatsiya har bitta xonadonga kanalizatsiya kirgizganiga mindan men rozimiz. Xursandmiz, hamma aholi xursand. Duoda shu bolamizni duoda qilib o'tirishibdi hammaligiz. Mahallamizga yangi deputat keldi Abdulaziz. O'sha yigitni tashabbusi bilan, raisimiz Dilfuzan tashabbusi bilan, sektor xodimlarining tashabbusi bilan tupikda qolib ketgan 20 ta xonadonimiz bor edi. O'sha xonadonimiz shu kanalizatsiya bilan ta'minlandi. Eng qiziqarlisi shuki, u o'g'limiz o'zini cho'ntagidan qilib berdi. O'sha mahalladagi Soyboyi ko'chasidagi fuqarolar ham bir necha 10 yillik davomida kanalizatsiyaga ehtiyoj sezishgan. Oradan ko'p vaqt o'tmay ushbu muammo ham shaxsi sir saqlanishini xohlagan deputatning homiyligi asosida bartaraf etilgan. Bu kanalizatsiya homiyli tomonidan materiallar olib berildi. Toshkent suv ta'minoti, MCJ oqova suv tarmoqlari, Shahantur oqova suv tarmoqlari tomonidan qurib berilyapti. 4 kun 5 kun ichida xudo xolisa ishi yakuniga yetadi. Aslida deputatlarga mas'uliyatli vakolatlar berilgan. O'z cho'ntagidan bo'lmasa ham mavjud muammoni to'g'ri tanlab tashabbus va yechim kiritilsa yuqoridagidek ishlarni amalga oshirish mumkin. Kimlardir muammoni hal etadi, kimlardir o'zi paydo qiladi degan gap bejiz emas. Navbatdagi lavha bunga misol bo'lishi mumkin. Qashqadaryo viloyati Koson tumani tibbiyot birlashmasi hududida tibbiyot chiqindilari shunday olib chiqib ana shu joyini o'zida yoqib yuborilyapti. Muxbirlarimiz vaziyatni o'rganish uchun borishdi, tutun atrofni qoplab olgan. U yerda odamlar sog'lom hayotga qaytadimi yoki kasal bo'ladimi? Voqea 15 avgust kuni 17:30 larda kuzatilgan, bizda esa reportaj bor.
Markaziy studiyaning ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga kelgan video murojaatda Koson tumani tibbiyot birlashmasi hovlisida chiqindilar mas'ul tashkilot tomonidan olib chiqib ketilmasdan shu manzilda yoqib yuborilayotgani aks etgan video keldi. Holat yuzasidan ijodiy jamoamiz bilan manzilga keldik. Ayni vaqtda ushbu holat yuzasidan tuman tibbiyot birlashmasi mas'ullari bilan suhbatlashganimizda ular ushbu yong'inni tashqaridan kimdir kelib yoqib ketgan degan iddaoda. Bizda buni yonib ketganda xabarimiz yo'q. Biz chiqsa mana shunday tutun bo'layotgan ekan, chiqsa mana shunday ahvol bo'lib turgan ekan. Lekin bu faqat tez yonib ketadigan xos xashaklar edi. Bir kun oldin mana shu tozalanib, mana shu yerga tashlangan bir mashinani yuborishgan, bugun ertaga bir mashin toza hududga jo'natilishi kerak edi. Tibbiyot birlashmasi mas'uli bu yerda faqatgina xas-xashak yoqib yuborilgan deb aytmoqda. Bunga aniqlik kiritish maqsadida yong'indan qolgan chiqindini tekshirib ko'rar ekanmiz. Bu qoldiqlar tibbiy muolajalardan qolgan dori-darmon chiqindilari ekanligi aniq bo'ldi. Tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunda 22 moddasi 2 qismi, chiqindilar to'g'risidagi qonunda 13 moddasini 2 qismiga asosan, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 88 moddasi 1 qismiga asosan, atmosfera havosini iflostirilganligi uchun qonunda belgilangan chora ko'riladi. Tibbiyot birlashmasi mutasaddilari e'tiborsizligi oqibatida kelib chiqqan yong'in yuzasidan ekologiya mas'ullari tomonidan hujjatlar rasmiylashtirilib, muassasa rahbariga bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravar jarima jazosi qo'llanildi. Qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Markaziy studiya. Tasavvur qiling, tuproqni kavlayapsiz va tagidan tilla taqinchoqlar topildi. Surxondaryo viloyatida bundan bir necha vaqt ilgari xuddi shunday holat kuzatilgan 36 kilogrammlik tilla buyumlar ayollarning taqinchoqlari Dalvarzintepa yodgorligida qo'lga kiritilgan. Hozir u qayerda saqlanadi? Qachon namoyishga qo'yilgan ko'rsa bo'ladimi o'zi? Kushonlar davlatining birinchi poytaxtidan tayyorlangan reportaj bor bizda. Buyuk Kushonlar davriga asos solingan ushbu manzilda hozirga qadar turli arxeologik yodgorliklar saqlanib qolingan. Milodan avvalgi 1-asr oxiri va milodiy yil boshlarida Shimoliy Baktriya hududida Dalvarzintepa eng katta shahar sanalgan. 1954-yilda esa o'sha davrdagi kolxoz raisi topshiriq bilan hudud tekislanib, o'rniga bog' yaratilmoqchi bo'ladi. Manzildagi tekislash jarayonida esa 2 haykalning boshi topiladi. Mahalliy aholi esa tepalikning buzilishiga qarshilik ko'rsatadi va tarixchilar tomonidan o'rganish ishlariga kirishiladi. Dalvarzintepa yodgorligi Kushonlar davrida bir poytaxt sifatida alohida e'tirof etilgan. Xulosalarga ko'ra, bu joy o'sha shoh saroyi, qalasi va umuman o'sha shaharni ichki qismida joylashgan bir markazlardan biri hisoblangan. Va mana shu joyda Dalvarzintepani mudofaa devorlari bilan o'rab olinganligini ham biz aytishimiz mumkinki, bu o'sha 10 metrcha bo'lgan qalinligini men nazarda tutmoqchiman. Boy va zodagonlar istiqomat qilgan ushbu eski shaharda kulollar hamda hunarmandlar ham yashashgan va 1972-yilda olib borilgan qazilma ishlari natijasida og'irligi 36 kilogramga teng bo'lgan ayollarning 150 dona tilla taqinchoqlari hamda fil suyagidan ishlangan shaxmat donalari ham topilgan. Va ushbu tilla taqinchoqlar hozir qayerda degan savollar ham albatta ochiq qolib ketmaydi. Bugungi kunda Toshkent shahrida Markaziy bankda saqlanib kelinayapti. Aynan mana shu topilgan topilma 2019-yilda Oks Aleksandriyasi yo'qotilgan Maqtuniy qalasi haqida katta bir ilmiy konferensiya bo'lib o'tdi. Ana shu konferensiya munosabati bilan o'sha Toshkentda mana shu topilgan topilma, ya'ni 36 kilogramga yaqin bo'lgan topilma tilla taqinchoqlarni namoyishi qo'yildi. Ya'ni ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Budaviylik dinining markazi bo'lgan Dalvarzintepa 48 gektar yer maydonni egallagan va hududdan topilgan turli buyumlar hamda topilmalar tarixdan guvohlik berishda davom etmoqda. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Imatlayev, hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Dasturimizni davom ettiramiz. Joriy yilning 12-13 avgust kunlari Koreya Respublikasida bo'lib o'tgan 19-chi xalqaro standartlar olimpiadasida o'zbekistonlik yoshlar ilk marotaba ishtirok etishdi, oltin va kumush medallarni qo'lga kiritishgan. Ularni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Shuningdek, Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportda kutib olish jarayonlari tashkil etilgan. Mazkur olimpiadada butun dunyo bo'ylab
o'rta maktab o'quvchilari ishtirok etadi. Turnir 2014-yil sinov tariqasida tashkil etilgan xalqaro miqyosda 2015-yildan boshlab rasman xalqaro olimpiada maqomini qo'lga kiritgan. Ushbu imkoniyatdan foydalanib o'z yo'lida yutuq erishganlarni biz ham jamoamiz nomidan muborakbod etamiz. Va e'tiboringizni ta'lim bilan bog'liq navbatdagi raqamlarga qaratmoqchimiz. O'quv mavsumi yaqin. Oliy ta'lim muassasalariga talabalar kelishadi. O'tgan yili poytaxtda tahsil oluvchi talabalarning 112 ming nafari yotoqxona turar joy bilan ta'minlangandi. Bu yil ayni ko'rsatkich bir necha barobarga oshirilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda Toshkent shahrining o'zida jami 109 ta talabalar turar joyi mavjud bo'lib, 43 ming kishiga mo'ljallangan ayni joylar. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi ma'lumotiga ko'ra, 2026 yilga qadar talabalarning 100% turar joy bilan ta'minlanadi va bu ishlarni yo'lga qo'yish uchun maxsus shtablar, markazlar tashkil etilgan. U yerda volontyorlar ham ishlayapti. O'quv yili boshlanishiga ham oz fursatlar qoldi. Baholanki har yili talabalar turar joyining muammosi mavsum boshlanishi bilan kun mavzusiga aylanadi. Bugungi kunda esa mana shunday muammolarni hal qilish uchun maxsus markazlar tashkil etilgan. Ushbu shtab Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi qoshida tashkil qilingan. Ushbu shtabni tashkil qilishdan maqsad respublikadagi barcha oliy ta'lim muassasalarida tashkil etilgan talabalarni turar joy hamda ijara yotoqxonalari bilan ta'minlash bo'yicha shtablarni muvofiqlashtirib boradi. Shtabning maqsadi o'sha barcha oliy ta'lim muassasalariga kelib tushayotgan talabalar tomonidan kelib tushayotgan murojaatlarni umumiy yig'indisini to'g'ridan-to'g'ri muvofiqlashtirib nazorat qilib boradi. Hozirgi kunga qadar respublika bo'yicha 19339 ta murojaat kelib tushgan. Bularni 98% hozirgi kunga qadar ijobiy hal etilgan. Qolgan foizi esa hozir ko'rib chiqish jarayonida. Ushbu shtabda faoliyat olib borayotgan 8 nafar volontyor hamda ishchi xodimlar ertalabki soat 8:30 dan kechki soat 18:00 ga qadar o'z faoliyatlarini olib boriladi. Bundan tashqari butun respublika bo'yicha ma'lumotlar kechki soat 17:00 ga qadar ma'lumotlar umumlashtiriladi. Shuningdek, mazkur markazlarga barcha oliy ta'lim muassasalaridan volontyor yoshlar jalb etilgan. Toshkent davlat texnika universitetidan kelgan ko'ngilli talabaning aytishicha, ular yordam qilish bilan bir qatorda o'z tajribalarini yanada mustahkamlab olishyapti. Ijara xonadon so'ragan talabalarga ijara xonadon taklif qilish, unga qiziqtirilgan narxlarda va qiziqtirilgan hududlarni joylarni ko'rsatish, ularni keyin o'sha xonadonlarga joylashtirilgandan keyin u ma'lumotlarni so'rash, sharoitlarni o'rganish bilan shug'ullanamiz. Eng birinchi maqsadimiz bu talabalarga yaxshilik qilish hamda o'zimiz ham qiynalganmiz, birinchi kursligimizda qiynalganmiz. Hozir ham endi talabalarga yordam berish baribir insonda yaxshilik qoladi. Keyin baribir o'zimiz ham bu ma'lumotlar markazida o'tirgan ancha ish o'rganamiz. Qayd etish joiz, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan oliy ta'lim muassasalari o'rtasida eng yaxshi markaz ko'rik tanlovi e'lon qilingan bo'lib, g'olib bo'lgan jamoa larga 1-chi o'rin uchun 30 million so'm, 2-chi o'rin uchun 25 million so'm va 3-chi o'ringa 20 million so'm pul mukofotlari ajratilgan. Shuningdek, markazlarning faoliyatini doimiy ravishda tekshirib borish maqsadida komissiya ham tuzilgan. Og'ir dard bilan kurashayotgan 12 yoshli bemor qizga yordam kerak. Imkoningiz bo'lsa, ularga e'tibor qarating. 8,5 yoshida yurgan, uy ichida tayanib yuradi, ko'chalarda hali mustaqil yura olmaydi, yaxshi gapirmaydi, o'ziga o'zi xizmat qilmaydi hali. Muxlisa 6 oyligida shamollab shifoxonada davolandi. Yuqori isitmadan keyin qizaloqda kutilmaganda xuruj alomatlari kuzatilgan va zudlik bilan shifokorlar nazoratiga olingan. Oradan 12 yil o'tgan bo'lsa-da bemor qizaloq hamon bolalikda orttirilgan og'ir dard bilan kurashib keladi. 10 kuncha oldin uyda yiqilib tushib yura olmay qoldi. To'g'risini aytaman, juda ham qo'rqib ketdim. Yana qaytib yura olmay qoladi deb. Allohim, hech kimni farzand sinovi bilan, farzand dardi bilan sinamasin. Qizimni davolatib, oyoqqa qo'yishga imkoni bor. Saxovatli xalqimizdan Alloh yo'lida yordam so'rayman. Iltimos, murojaatimizga befarq bo'lmang. Qo'lingizdan kelgancha Alloh yo'lida qodir qilgancha yordamingizni ayamang. Muxlisa hozirgi kunda o'zi mustaqil qadam tashlay olmaydi. Unga alohida doimiy parvarish kerak. Shuning uchun ham onaizor ishlashga imkon topa olmaydi. Oila boquvchisi esa topgan daromadini farzandining muolajalariga yetkaza olmaydi. Barcha lavhalar markaziy TV Telegram kanaliga joylanadi. Ertaga 9:00 da ko'rishamiz. Qadringiz va qaddingiz baland bo'lsin. Xayr. Rahmat. Toshkent Perfect University'da qabul davom etmoqda. Biz bilan birga bo'ling.
Dada, dada, dada. Ha. Siz emas, muzqaymoq dada. Ishonchdan xaridlar qilib, o'qish uchun sovg'alardan birini yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Biznesingiz uchun Xalq bankidan mol-mulk garovi evaziga 100 million so'mgacha kredit rasmiylashtiring.